Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan aziz do'stlar, barchalarga alaykum salom. Sizlar bizni kuzatishda davom etasizlar. Hozir biz Qirg'iziston Respublikasi, ya'ni Bishkek shahridan video syomka qilyapman, azizlar. Do'stlar, shunchalik bizni qo'llab-quvvatlab turganinglar uchun barchalaringga kattakon rahmat, tashakkur aytib qolaman. Do'stlar, har bir ko'rayotgan videolarimizda imkon qadar bitta-bitta laykalarni otib, kanalimizga mehmon bo'lsalaring, bitta-bitta obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qo'yaman, azizlarim. Sizlardan hech narsa ketmaydi, azizlar. Bitta obuna bo'lib qo'yish, подписаться tugmachasini bosib qo'yish, azizlarim. Yotoqxonamiz yana bu yer. Shu yerda Mustafirda ishdamiz, azizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turishda davom etasizlar degan umiddaman, azizlarim. Tars etib bitta layklarni otib qo'yib, azizlar.